Mazhab degani nima degani? O'zi mazhab degani bu arabcha so'z bo'lib yo'nalish degani. Yo'nalish va ketar yo'l va umumiy yo'lga yo'nalishga mazhab deyiladi. Bu lug'aviy ma'nosi. Istilohiy ma'nosi esa bir mujtahid olimni, mujtahid imomni demak, dini masalalarda albatta tutgan, ixtiyor qilgan yo'li. Masalan, bugungi kunda dunyo musulmonlarida 4 mazhab bor deb bot takror etganmiz. Ana o'sha mazhablardan biri bizning Movaraunnahr diyorida Imom Abu Hanifa mazhabi yo'nalishi bu. Imom Abu Hanifa bu ichidan to'qimagan. Imom Abu Hanifa nimani hukm qilib olgan bo'lsa, diniy masalalarda fiqhda nimani tuzgan bo'lsa, hammasini Qur'on, sunnat va albatta ijmoga muvofiq tuzgan. Mana shu yo'lga mazhab deyiladi. Bugungi kunda ba'zi bir iddaolar paydo bo'lyaptiki, mazhab Rasulullohning davrida bo'lmagan. Haqiqatda bo'lmagan. Bo'lishga u yerda mantiq ham bo'lmagan. Nimaga? Chunki diniy masalalarda ixtilof bo'lsa, tushunmovchilik bo'lsa, Rasulullohning o'zi yechib berganlar. Halolmi, harommi, mashkukun fi yoki makruhmi, hammasini Rasulullohning o'zi yechib bergan. Mazhabga hech bir u joyda mantiqan asosan bo'lishlikka hech vaj yo'q. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayotni demak ixtilof bo'lishligi mumkin emas. Hamma ana o'sha masalalarni diniy masalalarni hammasini tushunmaganlarni sahobalar Rasulullohdan so'ragan, Rasululloh yechib berganlar. Bu masala joiz, buni qilmanglar, buni qilsanglar savob, buni qilmasanglar bo'ladi degan ma'noda Rasulullohning o'zi yechib bergani uchun Rasulullohning zamonlarida mazhabga ehtiyoj yo'q edi. Ana endi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayotdan o'tgandan keyinchi Payg'ambar alayhisolatu vassalom hayotdan o'tganlaridan keyin sahobalarning o'ziga xos yo'nalishlari, fatvolari bo'ldi. O'ziga xos mazhablari bo'ldi. Hattoki sahobalarning zamonlarida qancha mazhab bo'lgan bilasizmi? Payg'ambar alayhisolatu vassalomning sahobalarining zamonlarida 18 ta mazhab bor edi. 18 ta diniy mazhab yo'nalish bor edi. Masalan, insonlar, musulmonlar bir narsani tushunmasa, yangi kelgan musulmon avval musulmon bo'lganlardan so'ragan. Xuddi bizni o'zimizni masjidimiz qiyosida aytadigan bo'lsak, yangi namozga kelgan odam namozda ba'zi masalalarni bilmasa, birga u bilan kelgan, lekin avvaldan namoz o'qib kelayotgan odamdan so'ragan singari sahobalarda ham shunday bo'lgan. Yangi musulmon bo'lgan odam avvalroq musulmon bo'lgan odamdan bilmaganini so'rashgan. Xuddi shu singari, masalan, Madinai Munavvarada bilmagan narsalarini hammasini Hazrati Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu yechib berardilar. Va undan tashqari Kufa shahrida esa Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu yechib berardilar musulmonlarning masalalarini tushunmagan demak savollariga javobni berardilar. Va shunga o'xshash Makkada esa Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu javob berardilar. Misrda esa Amr ibn As roziyallohu anhu. Ko'ryapsizmi? Ana o'sha Rasulullohning sahobalarining davridan boshlab mazhablar paydo bo'lgan, yo'nalishlar paydo bo'lgan, mazhabda yo'nalish dedik. Va
ana o'sha yo'nalishlar sahobalarning davrida 18 tagacha mazhab paydo bo'lgan. Yo'nalish paydo bo'lgan. Va alal oqibat oxiri kelib nechta mazhab qoldi? 4ta mazhab qoldi. Imom Abu Hanifa mazhablari, Imom Shofi'i, Imom Malik va Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahullohlarning mazhablari. Bular boshqa mazhablardan kuchlimidi? Yo'q. Boshqa mazhablardan kuchli emasdi. Bular boshqa mazhablardagi ham barcha masalalarni qamrab olganligi uchun bu mazhablar hayotda insonlar, mu'min, musulmonlar, islom olamida o'zining rutbasini saqlab qoldi. Ya'ni qolgan mazhablarni ham o'zida ichida qamrab olganligi uchun mana shu 4 ta mazhab mo'tabar bo'lib qoldi.